Erta tongdan xush kayfiyatlar. Salom, yangi kun dasturiga hamroh bo'lganlar. Kun davomida ana shu yuqori kayfiyat sizni aslo tark etmasin. Bizda esa galdagi mehmon. Albatta tanishtirib o'taman. Navoiy shahar 19-chi maktab o'qituvchisi Xurshida Xoliqova tashrif buyurganlar. Assalomu alaykum. Assalomu. Avvalambor xush kelibsiz. Rahmat. Kayfiyatlar qanday erta tongdan? Erta tongdan kayfiyatlar a'lo. Bugun ta'lim tizimida ulkan bir ishlar amalga oshirilmoqda. O'zgarishlar, yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi degan bir tizim joriy etildiki, maktabda ikki til va kasb ham o'rgatiladigan bo'ldi o'quvchilarga. Bu jarayonlar borasida albatta bugun xorijiy tillarni o'rgatayotgan ustoz muallimlarga ham ulkan bir vazifa yuklanadi, shunday emasmi? Albatta, so'nggi paytlarda ta'lim sohasida bo'layotgan o'zgarishlar mamlakatimizda o'quvchi hamda o'qituvchilarga juda ham katta imkoniyatlar beryapti. Ayniqsa mana shu xorijiy tillarni takomillashtirish bo'yicha qabul qilingan qarorlar bir necha yillardan beri o'qituvchilarni o'z ustida ishlashiga, bilimini oshirib, kelajak avlodga samarali bilim taqdim qilishga davlatimiz tomonidan imkoniyatlar berildi. Talab qilinayotgan sertifikatlarga ega bo'lib, o'qituvchilarning oylik maoshlariga qo'shimcha ustamalar berilishi o'qituvchilarni yanada shijoatga chorladi. Bundan tashqari o'quvchilarga berilayotgan imkoniyatlardan ham aytib o'tadigan bo'lsak, kerakli xorijiy va milliy sertifikatga ega bo'lgan o'quvchilarni ta'lim muassasalariga, oliy ta'limlarga kirishga yuqori ko'rsatkichdagi ballarni berishi ham o'quvchilarga ancha ishtiyoq uyg'otadi. Albatta. Yaqinda o'sha qabul qilingan qarorlardan biri maktablarda, ya'ni o'rta ta'limda ikkinchi xorijiy tilni joriy etilishi ham yoshlarni yanada imkoniyatlarini kengaytirdi. Bir emas, to maktabni bitirguncha ikkita xorijiy tilni o'zlashtirish imkoniyatiga ega hamda kasb hunarga yo'naltirilgan o'quvchilar ham maktabni o'zida yo'q, aniq bir kasb egasi bo'lib chiqish imkoniyatiga ega bo'ldi. Albatta. Va siz faoliyat yuritayotgan maktab borasida ham biroz ma'lumot bersangiz. Navoiy shahridagi Alisher Navoiy nomidagi ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabda ingliz tili fani o'qituvchisi sifatida faoliyat yuritaman. Maktabimizda hozirgi zamon talablariga javob beradigan sinfxonalar, jihozlar, o'quvchilar uchun yetarlicha ta'lim olishga imkoniyatlar, hozirgi davr talab qiladigan o'sha elektron doskalardan foydalangan holda dars o'tish o'qituvchilarni yanada shijoatini oshiradi. Hamda kutubxonalarning zamonaviylashtirilganligi, internet tarmoqlaridan qiynalmasdan har bir o'quvchi va o'qituvchini foydalana olishi maktabimizda emin erkin yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari yana mana shu davlatimiz yaratayotgan har qanday imkoniyatlardan maktabimiz o'qituvchilari foydalanishga haqli va imkonli. O'tgan yildan beri joriy qilingan vazir ustamasi o'qituvchilar uchun belgilangandi. Mana shu ustamadan maktabimizda 4 nafar o'qituvchi belgilangan o'sha testlardan, suhbatlardan muvaffaqiyatli o'tib, shu imkoniyatlarga ega bo'ldi. Va mana shu o'qituvchilarning erishgan muvaffaqiyatlaridan ham o'quvchilar ham boshqa yosh o'qituvchilar o'rnak olib shunga qarab intilishyapti. Bugun aynan maktabda xorijiy tillarni o'rganish o'quvchilar orasida qanchalik e'tibor qaratilmoqda? Aynan ingliz tili borasida bolalar qiynalishmayaptimi? Ilgari shaxsan meni o'zim maktabda ingliz tili darsidan juda qiynalganman, yoki o'qitish metodikasi boshqacha bo'lganmi? Shu hozir qanday o'qitish metodikalari shular borasida? So'nggi yillarda aynan mana shu xorijiy tillarni takomillashtirish bo'yicha bir necha bor yangidan yangi qarorlar qabul qilindi. Buning natijasida so'nggi
3 yil ichida darsliklarimiz tubdan butunlay yangilandi. Birinchi sinfdan endi bir necha yildan beri hammaga ma'lumki, maktabda birinchi sinfdan ingliz tili o'qitiladi. Birinchi sinfdan toki 11 sinfgacha bo'lgan darsliklarimiz yangidan o'sha xorijiy davlatlar sistemasida standartlarga asosan British Council nashriyoti hamkorligida darsliklarimiz chop etilgan. Bu darsliklarimizda ham o'qituvchiga ham o'quvchiga juda ham mana shu zamon talablariga javob beradigan darajada rejalar, mavzular kiritilgan. Bunda avvalgi yillardan ko'ra ishlagan paytimizda avvalgi darsliklarimizdan hozirgi darsliklarimiz tubdan farq qiladi. O'qituvchi va o'quvchi uchun juda ham qulay imkoniyat, yorqinlashtirib berilgan hamma mavzular hayotga bog'liq, oson o'rganish. Yengil, oson. Mana shu maktabning o'zida muloqot jarayonini o'rgansa bo'ladi. Albatta, birinchi sinfdan o'rganilyaptiki ingliz tili, toki maktabni bitirguncha emin erkin ingliz tilida gaplashish imkoniyatiga ega bo'ladi o'quvchilar. Ko'pincha yozmadan ko'ra suhbatlashganda tezroq o'sha so'zlarni ilg'ab olish osonroq dek tuyuladi-da, aynan o'quvchilar o'sha darsga tayyorgarlik jarayonini ko'rib, baholash sistemasida har qancha vaqt ularni bilimlari tekshirilib boriladi. Misol tariqasida 1 oymi, 2 oymi yo bo'lmasa haftadami? Ularni o'rganish jarayoni. Darsliklarimiz hozir aytganingizdek, bizda 4 ta skill deymiz, mahorat bo'yicha o'zlashtiriladi. Eshitish, gapirish, yozish va tinglash. Yozish, o'qish, eshitish. Mana shu narsalar har bitta mavzuyimizda darsliklarimizda eshitish bo'yicha mashqlar berilgan, yozish bo'yicha va gapirish bo'yicha har bir mavzuda o'quvchilar erkin so'zlasha olgandan keyin 2 haftada bir siz aytgandek o'quvchilarning bilimini sinash nazoratlari o'tkaziladi. Bu hozirgi kunda bizning maktabimiz tajriba sinov asosida olingan bo'lim bo'yicha bilimlarni baholash hamda hammaga ma'lum bo'lgan chorak bo'yicha bilimlarni baholash. Shunda biz ingliz tili fanidan bitta chorakda o'quvchilarni 5 marta test qilib, bilimlarini qay darajada rivojlanganligini sinab boramiz. Aynan testdan yuqori ball olgan o'quvchilar soni ham bormi? Faxr bilan ayta oladigan. Albatta. O'zim maktabimizda 8A sinfida sinf rahbarlik qilaman. Sinfimiz ixtisoslashgan sinf, boshqa o'quvchilardan imtihondan o'tib, ular alohida ajratilgan sinf hisoblanadi. Mana shu chorak bo'yicha olinayotgan testlar biz tomonimizdan emas, yuqori tashkilot tomonidan kelib o'tkaziladi va mana shu so'nggi chorakda sinfim 100% natijani ko'rsatib, ingliz tilidan hammasi 4 va 5 baholarga o'zlashtirgan. Bundan tashqari boshqa sinflarda ham o'sha ingliz tili darslaridan o'quvchilar so'nggi davrda o'zi hamma ingliz tiliga qiziqyapti-ku, yaxshi qiziqishlari evaziga aynan darslikdagi mavzularni o'sha testlarda yuqori natijalarda ko'rsatib kelishyapti. Aynan o'quvchilar bilan birgalikda ustoz pedagoglarni ham bilimlarini kundan kun oshirib borish kerak, chunki zamonning talabi va o'quvchilarning berilayotgan savolga to'liq javob berib borish kerak. O'qituvchilarning bilimlari qancha vaqt oralig'ida tekshirib boriladi? O'qituvchilarning bilimlari attestatsiya jarayonida har bir attestatsiyadan o'tganda o'qituvchi bitta toifa ko'tariladi. Shunda har yili bir yilda bir marta o'qituvchilar uchun sinov bor. Toifalarni oshirish uchun attestatsiyada muvaffaqiyatli o'tgan o'qituvchi bir toifa ko'tariladi va o'tgan yillarda mamlakatimizda o'qituvchilarni toifalarini yaxshilash borasida bir yilda 2 martadan attestatsiya tashkil qilingandi. Shunda maktabimiz navqiron bo'lishiga qaramasdan ko'pgina o'qituvchilarimiz oliy toifa
oliy toifali o'qituvchi bo'lishgan va hozir kunda maktabimizda oliy va birinchi toifali o'qituvchilar soni ko'pchilikni tashkil qiladi. Albatta. Har bir dars o'qituvchi uchun imtihon deyishadi va Albatta. Har bir darsga alohida tayyorlanmagan ustozni ustoz ham deb bo'lmaydi, chunki bugungi yosh, bugungi avlod yangicha fikrlaydi, har bir kundan yangilik izlaydi, hattoki savollar bilan ustozni ham shoshirib qo'yishi mumkin. Bugun vazir ustamasi turli ustamalarni olayotgan, oyligi o'sha 1000 dollarga yetgan ustozlar demakki o'z mehnati o'z mashaqqati bilan olyapti. Bunday ustozlar ko'paysin deymiz. Zero ta'lim samaradorligi kelgusida vatan ravnaqiga xizmat qiluvchi yosh avlod bo'yibastida o'zini namoyon etadi. Yana bir bor xush kelibsiz. Mazmunli suhbat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Ayni daqiqalarda esa soat millari viloyatimiz hayotiga oid bo'lgan Diyor 24 informatsion dasturiga yetib kelayotganligini ko'rsatmoqda. Birgalikda viloyatimiz hayotiga oid yangilikni tanishib chiqamiz. Ana undan so'ng studiyaga qaytamiz. Siz aziz tele tomoshabinlardan yetib kelayotgan SMS xabarlarini ham o'qib beramiz va yangi soatlarda savollar va topishmoqlar hozirlanib kelingan va uni ham efirga uzatib zukko bilimdonlarni bizdan aslo uzoqlashmasliklarini so'rab qolamiz. Marhamat.